Akalar, LCD'ni 55 talga yangi partiyada hamyonbop narxdagisi yetib keldi. Hozirgina ochib qo'ydim. Xudo xolasa ana ko'rishingiz mumkin. Eski partiyasiga qaraganda bu yangi partiyasi ancha aqlliroq, ancha hamyonbop narxga yetib keldi. Ko'rganlaringda LCD yonganda ham o'zimizni logo bilan chiroyli bo'lib yonadi. Oldingi partiyasiga qaraganda bu Xitoydagi hamkorlarimiz bilan kelishgan holda bu LCDni ancha kачественный va ancha sifatli qilib chiqarib berishni so'ragandik va chiqarib berdi. Xudo xolasa hozir buni yig'ilganini ham ko'rsatib o'taman hozir. Gala bu LCDni hozir mana shu yig'ilgan holati. Yonganda mazza qilamanda bor, yonishi bir olam bo'lib yonadi. Mana o'zimizning logolar bilan. Akalar, LCDmiz yoqqan bo'lsa bitta laykni bosib qizartirib qo'yinglar. Sizlarga ham shu turdagi LCDlar kerak bo'lsa, bemalol Uzret kompaniyasiga murojaat qilaverasizlar. Uzret kompaniyasi nalishida bor. Ha, aytgancha, bu videoni shunaqa LCD izlab yurgan tanishlarga jo'natib qo'yasizlar.